assalomu alaykum azizlar assalomu alaykum tele tomoshabinlar efirda oramizdagi odamlar tele shousi bugun biz ko'rsatuvimizni ajoyib mavzuga baxshida etmoqchimiz albatta oilaning mustahkam bo'lishi shubhasiz bu farzandlarni ko'p bo'lishi dunyoga kelishi bilan bog'liqdir his hayajonga ozgina bo'lsada xiralik beradigan holat bu mana shu farzandni vaqtida dunyoga kelmasligi yoki farzand bo'lmasligi shunday ekan bugun ko'rsatuvimiz davomida biz azizlar farzand orzusida yashayotgan insonlar haqida gaplashamiz va bugungi ko'rsatuvimizni nomi ham aynan farzand orzusi bo'ladi biz boshladik bugungi qahramonimizni chaqirishdan avval e'tiboringizni bir lavhaga qaratmoqchiman marhamat ahmad aka ismoilov poytaxtimizning uchtepa tumanidagi alixon to'ra sog'uniy mahalla fuqarolar yig'ini raisi u faoliyati davomida mahalladagi ko'plab yosh oilalarni ajrimdan saqlab qolgan ana shunday vaziyatlarda u boshidan kechirganlarni eslab yoshlarni murosaga keltirgan ahmad aka ayoli nargiza opa bilan bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda turmush qurishgan ularning to'yi ukasiniki bilan bir kunda o'tkazilgan bo'lib ismoilov xonadoniga qo'sh kelin tushgan ukamda to'qson uchinchi yil ular farzand ko'rishdi bizlarda shu davrda bo'lmadi oradan uchinchi yilga yaqinlashganda bizlar doktorga ham qarataylik dedikda keyin shu ham doktorgaham urolog ginekologlarga vrachlarga oliy toifalag vrachlarga murojaat qildik murojaat qilganimizda shu murojaatda ular deyishdiga yo'q sizlarda bepushtlik degan narsani ko'rmayapmiz lekin farzandli bo'la olasizlar sabr qilasizlar deyishgan turli shifokorlar tavsiyasi asosida olingan tibbiy muolajalar ham natija bermaganidan so'ng ahmad aka ayoli bilan allohga tavakkal qilib sabr qilishga qaror qildilar shu bir birimizni baxtimizni ko'rishga ishondik shu farzand ne'matini alloh baribir bizga ham beradi degan niyatda yaxshi niyatlari bilan chidab sabrli bo'lib yashab keldik allohga shukur shu natijalarga erishdik farzandlarimiz mana ikkita farzand berdi olloh bergan ne'matlaridan shu ikkita qiz farzandni mana dunyoga keltirib voyaga yetkazib o'qitib kelmoqdamiz shu kungacha xudoga shukur er xotin o'rtasida farzandsizlik sabab hech qachon kelishmovchiliklar bo'lmagan ammo ulfatlaricida ham bo'lgan bu gaplar <laughs> lekin biz ularga aytganmiz men o'zimdan chiqqan mayli bu mani hayotim ertaga hozir buni bu bilan baxtli bo'la olmayman farzand ko'ra olmayman deb boshqa ayolga uylanganimda ham balkim olloh bermasa man u qizni ham birovni farzandini bebaxt qilishni xohlamayman bizga ham baribir beradi ishonaman bu narsaga hamma narsaga sabr toqat bilan yetishganga nima yetsin deb turib o'zim shu javoblarni berganman ularga ahmad aka ilk bora otalik baxtini to'ygan onlarni eslab ko'zi yoshlandi uni hozir aytsam o'zimni ko'zimga ham yosh keladi hozir daqiqalarda ham sababi yani endi shuncha kutdingiz to'qqiz yil o'zi muddat juda katta muddatda u hozir sizlarga aytib berolmayman u daqiqalar endi ota bo'lish har kimga ham nasib qilsin avvalambor juda buyuk hislatda ko'zlarimga juda ko'p yosh kelgan farzandlarim ko'z tegmasin xudoga shukur yaxshi hammasi ham ikkalasi ham bir biridan aqlli mehribon otaga nisbatan ham onaga nisbatan ham yaxshi ahmad akaning ayoli nargiza opa farzandlikdan aziyat chekkan damlarini xotirlar ekan o'sha paytlar unga dalda bo'lgan qaynota qaynonasi hamda turmush o'rtog'idan minnatdor mm. ekanligini aytdi manga hech kim bir ortiqcha gap so'z qilishmagan lekin odamlar orasiga kirganingda ko'pchilik orasiga kirgan bir tomoning yo'qdek hisoblarkansan mani hech kim dilim og'ritib biror marta shu to'qqiz yilda nega bo'lmayapti yo davolan yoki boshqa degan gaplar gapirishmagan faqat o'zimdan o'tar o'zim bilardim oyijonim to'ylarga olib borsalar ham bir nimalar olib kelardilar mana shularga ham farzand bersin man o'zim xafa bo'lganlarimda nega xafa bo'lasan man xudodan umidvorman hali nechiga kirding etaging to'la farzand bo'ladi hali deb ko'nglimni <imitation> ko'tarishganlar o'shann uchunm sabr qilganmizda xo'jayinim ham biror marta aytmaganlar bizada nimaga farzand bo'lmayapti deb ana shunday kunlarning birida nargiza opa qanchalik og'ir bo'lmasin turmush o'rtog'iga bir taklifni aytadi man farzandli bo'lmasam siz bo'ling hech bo'lmasa man kutaman boshqa bittaga uylanib ko'ring farzandli bo'lib ketsangiz peshonamdan ko'raman ketish qiyin bo'lgan lekin shu odam baxtli bo'lishini istaganmanda juda qiyin bo'lgan bu gaplari gapirsh bular ham xuddi oyijamni gaplarini gapirganlar xudodan umidvorman bo'ladi bo'ladi biza sinovdamiz deganlar siz ona bo'lasiz nargiza opa ushbu xushxabarni yetkazgan shifokorni hech qachon unutmaydi birinchi marta ona bo'lganimda eshitganimdachi xushxabar aytgan doktor farishta bo'lib ko'ringan ko'zimga haligacha lekin o'sha xushxabar aytgan chehra ham o'sha kun ham o'sha soniya ham ko'zimdan bir minut ham o'tmaydi o'tirsam ham shu bolalarimga qarasam ham o'sha xushxabar o'sha quvonchlar o'zimni juda baxtiyor his qilganman nargiza opa xushxabarni eshitishi bilan turmush o'rtog'i ahmad akaga aytish uchun uyga shoshiladi kelsam o'tirgan ekanlar adasi suyunchi bering dedim nimaga dedilar ona bo'larkanman yaqinda desam ey qo'ysangchi dedilar voy adasi mana qog'ozi deganmanda o'zim yig'lab yuborganman xursand bo'lganlar qotib qolganlar birinchi keyin ancha vaqtdan keyin o'zlariga kelib ke xursand bo'lib tabriklayman onasi degan er xotin farzandlarini yeru ko'kka ishonmay katta qilishgan yerga qo'ysam kir bo'lib qoladi tepaga ko'tarsam chang bo'lib qoladi deb katta qilganman ikkalamiz birimiz qo'ysak birimiz olib yerga qo'ygimiz kelmasdi ozgina ko'proq uxlab qolsa ham xavotirlanib qolardik borib kelaverardim voy bu nimaga uyg'onmayapti nimaga uyg'onmayapti deb kattaam beshikda yotmaganda krovatiga borib qarab kelaverardim uzoqroq bir uch soat to'rt soat uxlaorsa yuragini eshitib ko'rardim nafasini ko'rardim bu nimaga uyg'onyap mana shunaqa qilib katta qilib hozir qahramonlarimiz bugun biz bilan studiyamizda ekan ularni taklif etsak ahmad aka va nargiza opa ismoilovalar marhamat xush kelibsizlar assalomu alaykum matonatingizga qoyil qolmasdan iloji yo'qdir albatta kutilgan voqelik ya'ni sizga otalik onalik nomi muyassar bo'lgan ekan eng avvalo buni davomiy qilib bergani rost bo'lsin deymiz xush kelibsizlar endi ahmad aka birinchi so'zimni keling mana sizni hikoyangizdan boshladik savolimni esa sizni faoliyatingiz bilan bog'lamoqchiman bilamizki siz hozir o'sha işte mahalla fuqarolar yig'inida rais lavozimida ishlaysiz to'g'rimi faoliyatingiz mobaynida qancha oilani saqlab qolishga muyassar bo'ldingiz shu ish faoliyatimda juda ko'p ajrimlarga a shunaqa sabablar arzimagan sabablar bilan oilalar ajrimlarga keladi man unaqa bo'lmadim man bunaqa bo'lmadim endi juda ko'piga to'g'risini aytsam turtki ham o'zim ham bo'lganman shu oilalarni ajrimlarini ushlab qolish sabablaridan biri shu farzandsizliklarni anaqa qiladi mayli u farzandsizlik bo'ladigan bo'lsa bu ko'zgi ko'rinadigan haqiqiy e sabablardan birida endi baribir ayoldir erkakdir albatta bu o'zini orqasidan qoladigan bir chirog'ini yoqadigan farzandi bo'lishini xohlaydi har bir inson ham ayollar erkakdir lekin shu ikkita uchta farzandlarini shu nima deydi haligi tirik yetim qilishni xohlaydiganlar ham ko'p lekin shu olloh bergan ne'matni qadriga yetmaydiganlar ham juda ko'p telefon sabablari ajrimlarga sabab qilib keladi man telefonni ushlab oldim bunaqa bo'ldi yoki tog'oralarni bahona qilib kelishadi endi ular ajrimga asosan bir sabab bo'la olmaydida mani fikrim shundanki baribir o'rtada qanchadan qancha qəncədə farzandlar bor ikkitadir uchtadir bu olloh bergan ne'mat mana dunyoda tirik yetimlar ham juda ko'p yoshlarimizi ichida juda ko'p bir birini tushuna olmaydi keling narziza opamizga ham savol bermoqchi edim mana siz qo'sh kelin bo'lib tushgansiz to'g'rimi sizni ovsiningiz sizdan avvalroq ona nomiga muyassar bo'ldilar shunda ichingizdan nimalar o'tdi qanday bir holatni boshdan kechirdingiz man ovsinimga qo'shilib xursand bo'lganman rosa xursand bo'lganman hatto o'zim roddomga olib borib oyijonim bilan birgalikda olib chiqishda ham roddomdan chiqishda ham o'zim bag'rimga bosib olib chiqqanman bizda esa yana bir qahramonimiz bor keling avvaliga bir lavhaga e'tiboringizni qaratmoqchiman undan so'ng esa suhbatimizni davom etamiz marhamat sevgili sevgili на востоке так любимую забу estradamizning eng taniqli juftliklaridan biri bo'lgan sarvar akbarov va tatyana zayseva ikki ming o'n birinchi yilda turmush qurishgan bu juda yam baxtli paytlar bo'lgan man o'zbek xonadoniga kelin bo'ldim kutilmagan hayot baribir hech qachon bilmaysiz hayot qanaqa bo'lar ekan lekin hayot juda yam go'zal boshlangan bilmagan ekanmizh farzandli bo'lish bu katta orzu bunga tayyor bo'lishi kerak ekan inson biz shu orzuni besh yil kutdik bolde, bar -bar, lekin, qol kerek, man uchun bu ozgina qiyin bo'ldi chunki baribir ayol kishi uchun bu katta dard lekin qoyil qolish kerak chunki mani atrofdagilarim yaqinlarim ota onalarim hech qachon manga noto'g'ri savol berishmagan hech qachon bu kamchilik deb tushuntirishmagan tushunishmagan ham hech qachon va ularga juda minnatdorman o'z vaqtida o'z kerakli vaqtida xudoyim bizga farzand berdi o'g'il farzand birinchi va bu judayam katta baxt bo'lgan biz uchun juda yam yig'laganmiz yaratgan menga nima uchun farzand bermayapti deb ko'p o'ylardi tatyana va ushbu mulohazalar asnosida u buning sababini tushunib yetganday bo'ldi qachondir yoshlikda dugonalarimiz bilan o'tirganimizda niyatlar qilganmiz kimdir man turmushga chiqaman uzun ko'ylak kiyaman shleyfli mana shunaqa restoranda to'yim bo'ladi kimdir roзовый rang uy quraman degan kimdir kimdirbosh beshta bolam bo'ladi deb niyat qilgan man negadir o'ylanib qolganmanda de. aman deganman o'zimni ona sifatida ko'rmayapman negadir shunaqa degan ekanman yoshligimda voy nima uchun shunaqa deyapsan hech qachon unaqa demagin chunki xudo eshitib turibdi bilasizlarmi necha yil o'tdi shu fikrlash o'z joyiga kelishi uh, uchun bu juda yam katta yo'l va sinov bo'ldi man uchun ey xudoyim mani kechir o'sha gaplar uchun mani kechir deganman iltimos mani kechir tushundim noto'g'ri fikrladim o'shanda yosh bola edim o'shanda aynan o'sha paytda o'sha hafta yaxshi vrach keldida hayotimga o'sha vrachda davolanib keyin bolamiz tatyana birinchi farzandini qo'liga olgan kunini hanuzgacha o'zgacha hayajon bilan eslaydi ishonmaganman nahotki shu bola tug'ildi nahotki shu bola bizaniki bizniki sarvar akam bilan ham sarvar akani sifatlari ko'ringan edi ham o'zimniki juda yam ko'p yig'laganmiz to'g'risini aytsak juda yam baxtli bo'lganmiz o'sha paytda man aytaman ay, har doim o'zi olloh xudo har doim deyman juda yam aqlli rejissyor judayam aqlli matematik deymanda u biladi de, qachon kimga nima berish sarvar va <tip> tatyananing hozirda uch nafar farzandi bor birinchi alixon o'g'limizni ismi ikkinchi qizimiz tug'ildi maryam uchinchi farzandimiz matin u to'qqiz oylik hali chaqaloq shunday ekan azizlar keling qahramonimizni studiyamizga taklif etamiz bugun biz bilan <laughs> studiyada tatyana zayseva tashrif buyurganlar kutib olamiz assalomu alaykum xush kelibsiz keling endi sarvar akbarov haqida gapiradigan bo'lsak ularni ijodiy uchrashuvlari studiyalar bor ekan shuning uchun tashrif buyura olmadilar sizga esa xush kelibsiz deymiz assalomu alaykum bilamizki demak tatyana o'zbekcha oilaga kelin bo'lib tushganlar o'zbek oilasida afsuski kelinni poylash degan narsa bo'ladi ya'ni qachon homilador bo'ladimi kelin yangilik bormi kelin yangilik bormi degan savolni qaynona juda judayam ko'p beradilar sizda qanday kechgan um, avvalambor uh, ota onamizga katta rahmat demoqchiman chunki ular judayam ehtiyot um, uh, bilan shu uh, mavzuga qarashgan va uh, hammasi o'rinli hammasi xudodan deb tushuntirishgan bizga yig'layotganimiimizda ham albatta o'zini vaqtida bo'ladi qizim tushungin uh, hech qachon nolinmagin hech qachon yig'lamagin bo'ladi bo'ladi hammasi bo'ladi begonalar aytish mumkin edi voy kelinposha nimaga yuribsiz bola tug'maysizmi deb voy deganman qanaqa qilib shuni savol bersa bo'ladi shunaqa savol bersa bo'ladi hammasi xudodanku harakat qilaman dedim n xudoyimdan so'raymiz deganman lekin ota onamga rahmat demoqchiman sog' bo'lsin demak bu yerda sarvar hamda tatyanani bir birlarini tushuna bilishlari ahmad akam manimcha qo'shilsalar kerak oilani mustahkam bo'lishda shubhasiz eng avvalo yoshlarni bir birini tushunishi eng katta muhim rol o'ynaydi sababi aynan bular yolg'iz qolganda ham bir birini qo'llab quvvatlashadi sizda fikr bo'lmaganmi sarvar aka balki boshqasiga uylanarsiz balki sizni ham baxtingiz ochilar degan bir fikr bo'lmaganmi yo'q hech qachon unaqa fikr bo'lmagan chunki mehr bo'lgan baribir odam ko'z ko'ziga qaraydiyu tushunadiyu довериya bilan ishonch bilan hayotimiz har tomonlama go'zal bo'lgan xudoga ishonamizda hammasi tangridan deb o'ylaymiz albatta juda judayam to'g'ri aytib o'tdilar ko'pchilik insonlar eng avvalo mana shu farzand bo'lmasligida kimnidir aybdor qilishga harakat qiladi odatda aybdorni topsa go'yoki muammo yechiladigandek ya'ni ayb kelinda yo ayb kuyovda degan xulosa bilan bu holat xuddi yechimini topib qoladigandek tuyuladi lekin eng avvalo bu chin dildan niyatga bog'liq aytib o'tganingizdek va o'sha yaratganni suprasidan quruq qo'ymasligiga bog'liq ekan albatta bizda yana bir qahramonimiz borlar hozir studiyamizda biz bilan birga ishtirok etmoqdalar keling ularga ham murojaat etmoqchi edim sababi ular ham o'zlarini tajribalarida o'n yil kutganlar farzand bo'lishini studiyamizda gulzeba opamiz ishtirok etadilar assalomu alaykum assalomu alaykum xush <laughs> <laughs> kelibsiz xushvaqt bo'ling gulzeba opa keling sizni ozgina shu farzand kutish jarayonlaringizga qaytmoqchi edim mana o'n yil bu kichkina muddat emas mana ahmad akamiz ham aytib o'tdilar mana sizni ham hayotingizda mana shunday holat bo'lgan ekan <short> bu o'n yil go'yoki og'izda aytsa bir zumda chiqadigan sonku lekin o'n yilni kunni kuniga tunni tunga sanab o'tish bu katta mashaqqatli bir holat hisoblanadi nimalar kechgan xayolingizdan shu jurnalistika fakultetini tamomlaganimdan keyin oila qurganmiz aspiranturada o'qiganman uch yil o'sha aspirantura bilan baribir izlanish o'qish turmush o'rtog'im sport jurnalisti sport sohasini yoritadilar qarasak yillar kunlari oqib o'tib ketyapti albatta bu juda katta imtihon ekanligini sinov ekanligini anglaganmiz o'sha eng muhimi o'sha er va ayolning bir biriga bo'lgan mehri hurmati ishonchi va yaratganga bo'lgan juda katta umidvorligi mana shu imtihondan olib o'tar ekan lekin o'sha ikki insonga bu og'irlik qiladi o'sha ustozlarimiz qaynonamga rahmat aytaman sabr qiling bu kunlar hali ko'rmaganday o'sha esingizdan ham chiqib ketadi xudo xohlasa sabr va sabrga chorlaganlar va mana shu oilamizni muhofaza qilishga o'sha gapirganlarni gaplariga shu o'zlari munosib bir javob qaytarishga harakat qilganlari shu o'n yilda farzandli bo'ldik katta o'g'limning ismi muhammad amin shu turmush o'rtog'im uni bog'cha yoshlarida bir musobaqaga olib borganlarda shu xalqaro toifadagi murabbiy ko'rishganda aytgan ekanlarki mana man bu bolani o'n yil kutganmiz desalar haligi murabbiy shundoq bag'riga mahkam bosib shunday yuqoriga ko'tarib chir aylanib shunaqa xursand bo'libdilarda xo'jayinim hayronmishlarda aytibdilarki man ham o'n yilda tug'ilgan bolaman mani ham ota onam o'n yil kutgan biza bir jo'ra ekanmiz mana kichkina jo'ra topib oldim deb shunaqa xursand bo'ldilar o'sha xalqaro toifadagi murabbiy ham mana shunday o'n yil kutilgan uzoq kutilgan farzand ekanlar hozir shu o'rinda bir savol bermoqchi edim marhamat nargiza opa tatyana ikkalanglarga ham mana bir yili to'qqiz yilda farzand ko'rgansizlar bir yili besh yilda farzand ko'rgansizlar lekin farzand bola baribir uni sho'xligi bo'ladi uni o'yin qaroligi bo'ladi uni gapga kirmasligi bo'ladi mana shunaqa jarayonlar bo'lib qolganda o'zinglarni qanaqa tutasizlar urushib berasizlarmi sizlar ham koyib berasizlarmi tanbeh berib qattiq qo'l ota ona bo'lishga harakat qilasizlarmi chunki baribir bola aziz odobi undan aziz bo'ladi bunaqa narsalar bo'lgan lekin ozgina esini esi kirib olguncha erkalatganmiz keyin keyin boya siz aytgan maqolga amal qilganmiz bola aiz odobundaai bilasizlarmi juda yam ehtiyot bilan urishamiz bolalarni chunki albatta bu juda yam nozik mavzu uzoq kutilgan va mehrimiz baland judayam bolalarga nisbatan lekin o'z vaqtida jiddiy bo'lish kerak lekin bolani yuragini albatta eshitish sezish kerak deb o'ylaymiz va uh, har doim aytaman iltimos sarvar aka urushmaylik tushuntiriyluk tushuntirayluk nima uchun shunaqa qilish kerak alixon bolam joyni tog'irlash kerak albatta uyg'onganingdan keyin yo'q xohlamayman tushuntiramiz nima uchun bu yaxshi kelib tug'ilaydi har doim ham tushuntirishga sabringiz yetadi endi endi besh yil shuncha sabr qildikda endi eng katta urushim manimcha bu я считаю до трех deyman juda ham qo'rqishadi bola shu gapdan negadir я считаю до одного desam bu eng baland pikka chiqqan jahlim bo'lar ekan shu narsa ta'sir qilar ekan bolalarga baribir oilada bitta otami onami sal qattiqroq qo'lroq bo'lishi kerak bizani adamiz qizlarini umuman uruishmaydilar qattiq qo'lroq qiz bola ko'proq onani tarbiyasini olib katta bo'ladi man qo'l bo'lib turishga harakat qilaman to'g'risi man o'zim yigirma uch yoshimda turmushga chiqaman yigirma to'rt yoshimda farzandli bo'lgan bo'lsam ana undan keyin uzoq muddat farzand ko'rish nasib etmadi o'n yil orasida va uchinchi farzandimni qirq bir yoshimda dunyoga keltirdim juda ham katta yosh judayam juda yam xavotirdae elmak to'rt ellik beshtaqirq bir yoshimda tuggan farzandimni o'stirish u bilan muloqot qilish u bilan o'sha dunyoviy har xil savol javoblarga javob berishim ham manda tajriba ko'proq keyin yaqinda bir o'qishda ok işte bo'ldim um, işte shu yerda savol bo'ldi ota onalar juda judayam farzandlari bilan kam muloqot qilishadi deb har bittamizdan so'rab chiqishdi işte, siz qancha vaqt muloqot qilasiz siz qancha vaqt shu bir qizig'i nima sizda nechta farzand va qancha muloqot qila man aytdim katta farzandim bilan uzoq besh minut muloqot qilaman chunki u yog'iga biza muloqotimiz o'xshamay qoladi qizim bilan kamroq muloqot qilaman chunki u turmushga chiqqan qaynonasi bor qaynotasi bor uni vaqtini olishga manda imkoniyat ham yo'q xohlamayman ham chunki uni o'zini ishini lekin kichkina farzandi bilan juda uzoq gaplashaman chunki uni fikrlash doirasi aqli shu mani katta yosh bo'lib dunyoga keltirgan vaqtimdagi iqtidorim qobiliyatim xuddi mani tajribam unga ko'proq o'tgandek albatta rahmat marhamat hozir studiyada o'tirib o'zimni ham qahramon ham ekspert sifatida tasavvur qilyapman nimagaki mana ham o'n yilda farzandli bo'lganman boshqa sabablar bo'lgan genetik bo'lgan genetika bo'yicha bu bizada bo'lgan o'shaning uchun ishlaganimda rosa qiyin bo'lardi manga kelishardida doktor nechta farzandingiz bor deb so'rashardi man aytardim farzandim yo'q nimaga turmushga chiqmaganmisiz turmushga chiqaman nimaga bo'lmasa o'zi o'ziz doktorsiz bolangiz yo'q ular hammasi befarzandlar keladiku javob berishga odam qiynalib qolardi hammaga endi aytolmaysizku dardizni o'shaning uchun allohga behisob shukur hozir ikkita farzandim bor o'n yilda o'sha qizli bo'lganman qizim уже institutda mana xudo xohlasa birinchi kursda ta'lim olyapti man hozir o'sha respublika akisherlik ginekologiya ilmiy markazida vrach ginekolog sifatida ish olib boraman respublikamiz uzoq uzoq qishloqlaridan o'sha eshitib keladigan juftliklarimiz bor shularga Uh, kimdir besh yil kimdir yetti yil kimdir o'n yil kimdir o'n ikki yil o'n to'rt yil mana yaqinda qashqadaryoda yigirma yil deganda homilador bo'lgan ayolimiz bor shularga yordam berganimizdan juda yam xursandman azizlar bugun ko'rsatuvimiz davomida de. biz sizga aytib o'tilgandek umid berishga harakat qildik ishonch bildirishga harakat qildik chinakam baxt tilagan holda biz siz bilan keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayrlashamiz salomat bo'ling